Payg'ambar alayhissalom sahobalar bilan o'tirishganida bir gavdalik, baquvvat kelishgan yigit o'tib ketayotganda sahobalar ko'rib qolishgan ekan. Shunda ko'rib qolishib aytishgan ekanki, Rasulullohga o'sha bir-birlari bilan gaplashib, "Qaniydi shu bola hozir Xudoning yo'lida biz bilan yursa edi" deganda Payg'ambar alayhissalom aytgan ekanlarga, "To'xtanglar, sizlar bilib bilmay gapirmanglar. Agar sizlar hozir shu ko'rgan baquvvat kelishgan bo'lgan ekanda, agar hozir mana sizlar ko'rib turgan yigit oilam, ro'zg'orim, tirikchiligim deb ketayotgan bo'lsa, fahva fi sabilillah degan ekanlar. Bu Allohning yo'lida ketayotgan odamdek degan ekanlar. Agar maqtanish uchun, faxr uchun boylik orttirib, qolganlardan ko'ra o'zimni ustun tutaman deb ketayotgan bo'lsa, fahva fi sabili shayton degan ekanlar. Bu shaytonning yo'lida ketayotgan bo'ladi degan ekanlar. Bu nima degani? Bugun mana shu joyda mehnatini qilib, nafaqaga chiqib, pensiyasini olib o'tirganlar bor. Ular bolasini yoshligida boqdi, qaradi, ta'minotini joyiga qo'ydi, tarbiyasini berdi qo'lidan kelganicha. Ana endi bugun ularning farzandlari shu otam, onam, xotinim, bolam deb tashab qo'ymasdan shu ro'zg'orimni qilishim kerak, dadamga qarashim kerak, onamga qarashim kerak, uylanganman, men erkakman, xotinimga qarashim kerak, bolamga qarashim kerak deb tirikchilik maqsadida bir hunar, bir dehqonchilik, bir ish yo tijorat yo bir safarga borib ishlab pul topayotgan bo'lsa, buni payg'ambar aytganlar. Bular